Biz uddaladik. Eng qiyin joy ortda qoldi. Birlik bizning kuchimiz. Yana sinov. Tabiat ham qarshi chiqyapti. Lekin biz to'xtamaymiz. Kimdir yordamga muhtoj. Bu oddiy yo'l emas endi. Bu sen mas'uliyat. Qo'rqma. Endi yolg'iz emassan. Biz seni himoya qilamiz. Vaqt yo'q. Har soniya muhim. Har soniya muhim. Tezroq yetib borishimiz kerak. Yo'q, yopiq. Vaqt juda kam. Kech qolamiz. Beshting, bizga yordam kerak. Bu favqulodda holat. Tez! Ichkariga olib kiring. Vaqtni yo'qotmaymiz. Hozir yordam beramiz. U xavfsiz. Hammasi ortda qoldi. Biz ulgurdik. Biz xato qildik. Biz sizlarni past ko'rdik. Lekin sizlar haqiqiy kuch ekansiz. Kechirasizlar. Biz noto'g'ri o'yladik. Haqiqiy kuchmi yurakda ekan. Rosti ham. Muammo yo'q. Hamma xato qiladi. Muhimi ne tushunish.